odamning immunitet tanqisligi virusni keltirib chiqaradigan kasallikka qarshi kurashish tizimini yanada kuchaytirish chora tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori qabul qilindi qaror bilan aholi orasida oiv infeksiyasi tarqalishiga qarshi kurashish samaradorligini oshirishga doir ikki ming yigirma uchinchi yildan ikki ming yigirma yettinchi yillarga mo'ljallangan kompleks chora tadbirlar dasturi tasdiqlandi dasturga ko'ra quyidagilar nazarda tutilgan aholi orasida oiv infeksiyasini faol aniqlash maqsadida o'n beshta oivga qarshi kurash markazlari va ularning oltmish uchta tumanlararo diagnostika laboratoriyalarini so'nggi avlodga mansub diagnostik test tizimlar bilan uzluksiz ta'minlash migrantlarni oiv infeksiyasini ixtiyoriy tekshirish bilan qamrab olishni kengaytirish oiv ning onadan bolaga yuqishining oldini olish maqsadida oiv infeksiyasini onalardan tug'ilgan olti oylikgacha bo'lgan bolalarning quruq sud aralashmasi bilan uzluksiz ta'minlash oivi infeksiyasi bilan yashovchi shaxslarning ijtimoiy himoyasini kuchaytirish nazarda tutilgan qarorga ko'ra nikohlanuvchi shaxslarni oiv infeksiyasi bo'yicha majburiy tibbiy ko'rikdan o'tkazish jarayoni elektron tizim orqali amalga oshirilishi yo'lga qo'yish maqsadida ikki ming yigirma uchinchi yil birinchi iyungacha toshkent shahri va sirdaryo viloyatida 2023 yil yakuniga qadar boshqa hududlarda fhdo organlari va tegishli tibbiy muassasalar o'rtasida elektron hamkorlik tashkil qilinadi 2023 yil yakunigacha oiv infeksiyasi aniqlangan holatlar monitoringini ta'minlash real vaqt rejimida preparatlar va diagnostikumlarning harakatlanishini kuzatib borish imkonini beruvchi elektron axborot tizimi yaratiladi